Assalomu alaykum Ahmadjonuz kanalining ashaddiy obunachilari. Obunachilar, bugun hafta kuniga shanba 9-may 2026-yil. Bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani o'sha mashhur arzonchilar qishlog'i Tepaqo'rg'on qishlog'iga yetib kelganmiz, hurmatli obunachilar. Bugun biz Tojoy akamizni qo'y fermalariga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum Tojoy aka. Assalomu alaykum obunachilar. Kimsizlar? Maza yaxshimi, charchamay? Tojoy aka, qo'ylar haqiqiy zo'rlardan olib kelib qo'yibsiz va. Qo'ylar o'ta arzon ekan, pul yengil ekan. Xudo xohlasa puli ham yengil bo'ladi. Pul o'ta yengil bo'ladi. Zotli qo'ylar narxini ham sindirib berasiz, Xudo xohlasa. O'ta yengil qilib qo'yib beramiz. Birinchi partiyamiz, hurmatli obunachilar, mana. O'ta dahshatlardi. Oh yuzidan olib boqaman degan obunachimiz uchun. Bu afg'on ekan, Tojoy aka. Afg'onga tozasi. Hurmatli obunachilar, qo'chqorni qaranglar, haqiqiy go'zalidan olib boqaman degan obunachimiz uchun mana. Dumbarazlari ham dakansa, hurmatli obunachilar, oyoq kengliklari stakan tuyoq, hurmatli obunachilar, mana. Buni yosh oyliklari qanaqa, Tojoy aka? Yoshlar 4 tishga endi chiqdi, Ahmadjon. Mana, hurmatli obunachilar, 4 tishga chiqibdi. Rosa tobida ekan, olib borib so'liqqa qo'shsa ham вообще zo'r bo'ladigan variantlar. Lekin qo'chqorga bittadan like sillatib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Uzunligi ham haqiqiy вообще uzundan ekan, hurmatli obunachilar. Qo'chqor turishiga qaranglar. Haqiqiy go'zal-yu mana. Kanalga obuna bo'lib like sillatib tursalaring, Xudo xohlasa Tojoy akam qo'ylar narxini chiroyli qilib chiqarib beraman deyaptilar obunachilar mana. Qo'chqorga bittadan like bosib qo'yinglar. Buni bo'yini ochiq qilib o'lchab o'taylik, Tojoy aka. Tojoy aka, bilasiz, bizning kanalimizda hamma narsa реальный bo'ladi. Bo'yni ham реальный bitta o'lchab qo'yaylik. Mana, hurmatli obunachilar. Yerdan balandligi. Mana, o'zlaring ko'rib olinglar, hurmatli obunachilar. Bo'ldi, Tojoy aka bo'yini ko'rib olishdi. Xudo xohlasa 80 85 plyusga olishadi, 88 chiqdi. 3 bonus, Tojoy aka. Obunachilar, mana 3 4 bonus bo'ladi. Xudo xohlasa kanalimizda 4 3 85 bo'lsa, 89 bo'lsa 85 deb aytiladi obunachilar mana. Tojoy aka, buni qo'yga ishlashlariga, yeb ichishlariga garantiyasi bormi? Qo'yga javob bor, qo'yga ishlashga, yeb ichishga hammasiga javob. Hamma yo'g'a garantiyasi bor ekan, hurmatli obunachilar mana. Lekin qo'chqorni haqiqiy zo'ridan, Afg'ondan olib boqaman degan obunachimiz uchun. So'liqlaring bo'lsa, olib borib qo'shib qo'ysalaring, bolani ham haqiqiy zo'r beradigan variantlar, hurmatli obunachilar. Qo'chqor lekin haqiqiy go'zal ekan. Buni bo'ladigan narxini ham bitta o'zini sindirib beringchi. 9 million 700 ming so'm Samarqandgacha доставка sini qilib beramiz. 200 mingini olib tashlaymiz. 9 million 500 ming so'mga Samarqandgacha доставка qilib beramiz. Ahmadjon o'z kanaliga obuna bo'lib, like bosib qo'ydim deyishadi. Tojoy aka. Bo'ldi. 9,5 million so'm sizni kanalingizda telefon qilsa, доставка sini qilib beramiz. Obunachilar, mana 9,5 million so'mga Ahmadjon o'z kanalidan telefon qilyapman desalaring, mana sotiladi qo'y. Obunachilar, mana lekin qo'chqor to'shlariga ham bitta e'tibor berib ko'ring, hoji aka, mana kassaklari ham haqiqiy baquvvat, obunachilar mana. Hop, 9 million 500 ming so'mga Samarqandgacha бесплатный доставка si bor. Aloqada bo'lib turasizlar, hurmatli obunachilar. Undan oyog'i kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, Toji aka? Ha, O'zbekiston bo'ylab bor. O'zbekiston bo'ylab bor, Samarqandgacha aytilgan narxda ekan, hurmatli obunachilar. Bo'pti. Kanalga nomerni qo'yib qo'yamiz, obunachilar. Ekrandan nomerga aloqa chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa qo'ylar narxi sinyapti. Biz bo'lmasa keyingi partiyaga o'tamiz. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga ham qo'chqorni haqiqiy go'zalidan, qo'chqorni haqiqiy idealidan chiqdi, hurmatli obunachilar. Qo'chqorni qaranglar, go'zalidan. Buni dumbarazlariga o'zlaring bitta kommentariyada o'z fikrlaringni qoldirib ketinglar. Qo'chqorni haqiqiy легендарный sidan chiqdi lekin, obunachilar, oh yuz variantidan. To'shlari ham haqiqiy go'zal, kassaklari ham baquvvat, stakan tuyoq variantidan, hurmatli obunachilar. Tojoy aka, buni yoshi qanaqa? Buni yoshi hali qo'zi mana. Hali qo'zimi? Hali qo'zi. Jonivor hali qo'zi ekan, hurmatli obunachilar, mana qo'zi tishda. Kanalda реальный bo'ladi dedik. Bo'yini ham bitta o'lchab ketaylik. Aka. Obunachilar, mana. Bo'yi yerdan balandligi 86 ekan. 85 ga olishadi, Toji aka. 85 ga olasizlar, hurmatli obunachilar, mana. Lekin qo'chqorning haqiqiy go'zali. Bu hali qo'zi ekan, bu ikki tish bo'lguncha yana o'sadi, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa 1 metrdan o'tib ketadi. Niyatni yaxshi qilib qo'chqorni olsalaring, Xudo xohlasa so'liqlarga ham ishlashi yaxshi, Toji aka. Xudo xohlasa qo'yga ishlashlariga, yeb ichishlariga bir hafta garantiya beramiz. Issiqjon joniga garantiya bermaymiz xolos. Yo, to'g'ri, joniga hech kim garantiya bermaydi, o'zimizni ham jonimizga hech kim garantiya bermaydi. Yeb ichishiga, qo'yga ishlashiga garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Hurmatli obunachilar, mana garantiyalari bor deyaptilar. Xo'p, buni bo'ladigan narxlarda videoni ko'p cho'zmaylik, narxini ayting buni. Buni narxini bo'ladigan narxini aytib beramiz. Bo'ladigan qilib ayting. 8,5 million so'm Samarqandgacha доставка sini qilib beramiz. 8,5 million so'mga Samarqandgacha доставка ni qilib yetkazib berasiz. Telefonga odamga ozmoz o'tib ham berasiz, Tojibek aka. Odamga ozmoz xayrli qilib beraman. Ozmoz sunnatga xeyrini qilib berasiz. Kanalimiz yangi. Ahmadjon o'z kanalimizni telefon qilib onachilar, obunachilar xudo xolasa narxidan o'tib ham beradilar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bo'lmasa biz keyingi partiyaga o'tamiz. Ketdik. Obunachilar, 3-partiyamizga ham qora munchoqdan chiqdi mana. Qo'chqorni qaranglar, tushlari ham haqiqiy ot tutishiga o'xshaydi. Otmi bu, qo'ymi deydigan variant. Kassaklarni baquvvatligiga qaranglar, hurmatli obunachilar, jonivor haqiqiy go'zalidan ekan. Buni dumba razrezlari ham haqiqiy dakansa, belgacha razrez degani shunday ekan, hurmatli obunachilar. Oyoq kiyimlari qaranglar. Oyoqlari ham stakan tuyoq variantidan, rangi tim qora variantidan, hurmatli obunachilar. Yunglari olib qo'yilgan, badani ham haqiqiy semiz. Buni yelka kengliklariga o'zlaring bitta bahoni berib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Qo'chqorni haqiqiy zo'ridan olib boqaman, idealdan olib boqaman degan obunachimiz uchun haqiqiy ideal bo'ladigan variant. Tojibay aka, buni yosh oyligi qanaqa? Yosh oyliklar hali qo'zi menimcha mana. Obunachilar hali qo'zi ekan mana. Bu hali dakansa yana o'sadi, hurmatli obunachilar. o'sadi. O'zi hozir ham bo'yini hozir o'lchaylik, realniy bo'ladi. Bo'yini ham bitta o'lchaylik, ya'ni ko'raylikchi bo'yini. 90 bo'lsa kerak, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, lekin haqiqiy velekan qo'chqor ekan. Hali qo'zi narsa, hurmatli obunachilar. 90 ekan, hurmatli obunachilar. Tojibay aka 90 ekan qo'ydi bo'yi. 85 plyus qolishyapti. 5 plyus bo'ladimi, Tojibay aka? 85 plyus qolishyapti. Gap yo'q, Tojibay aka, молодец. Hurmatli obunachilar, qo'ydi bo'yi 90 ekan, lekin 85 plyusga beraman deyaptilar. Hali qo'zi, xudo xohlasa 1 metr yoradigan qo'chqor bo'ladi. Obunachilar, mana qo'chqor lekin haqiqiy go'zaldi. Hop, Tojibay aka, buni narxini deyapti, bomba qilib beraman o'zingiz obunachilarimizga. So'ramaysiz. Narx desam so'ramaysiz. 8,5 million so'mga Samarqandgacha доставка sini qilib beradi. 8,5 million so'mga. 8,5 million so'm Samarqandgacha доставка sini qilib beradi. Obunachilar, bunaqasi faqat Ahmadjon o'zida bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib, like tillatib tursalar aytyapman, Tojibay akam qo'ylar narxini sindiradilar deb. 8 million 500 ming so'mga Samarqandgacha бесплатный доставка si bor ekan. Obunachilar, mana ekrandagi nomerlarga aloqada bo'lib turasizlar, hurmatli obunachilar. Bo'lmasa biz keyingi partiyaga o'tamiz. Lekin qo'chqor haqiqiy go'zal ekan. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, hurmatli obunachilar, biz ketdik, keyingi partiyaga o'tamiz. Obunachilar, 4-partiyamizga ham xudo xohlasa qo'chqor mana bunaqa garbonosligidan chiqdi. Bu qaranglar, qo'chqorning qulog'ini qaranglar, haqiqiy uzun. Xudo xohlasa 19-18, hurmatli obunachilar, qo'chqorning kasaklari, oldi tushlari haqiqiy go'zal variantidan mana. Kakillari ham bor bu jonivor. Ikki dona kakillari ham bor ekan, hurmatli obunachilar, mana. Kakillarga bittadan like bosib qo'yinglar, hurmatli obunachilar, mana. Qo'chqor lekin haqiqiy dumba razrezi dakansa ekan, bu qaranglar. Dakansa razrezi. Orqa oyoq kiyimlarini qaranglar, hurmatli obunachilar, mana. Oyoqlari ham stakan tuyoq variantidan mana. Lekin garbonos haqiqiy tiniqdan ekan, hurmatli obunachilar, qo'chqorning kallasini qaranglar. Uzunligini qarang jonivor. Buni bo'ynini qaranglar. Bo'yni ham Novvosni o'ta bo'yniga o'xshagan, Tojibay aka qo'yingizni bo'ynini. Bo'yni. Yelkalarini qaranglar, hurmatli obunachilar. Badani ham zo'r ekan, Tojibay aka qo'ylaringiz. O'ta badani ham zo'r. Hali mana terisi bo'sh, hurmatli obunachilar, zapasini qaranglar, haqiqiy zo'r bo'ladigan variant. Buni yosh oyligi qanaqa, Tojibay aka, lekin haqiqiy garbonosi zo'r ekan. Hali qo'zi ekan jonivor. Obunachilar, hali qo'zi ekan jonivor. Hali qo'zi, hurmatli obunachilar, mana. Bo'yini ham bitta ochiqlab o'yna alik qilib ketaylik, Tojibay aka. Metr takuchi. Mana, hurmatli obunachilar. Qo'y tisib olyapti. Qo'rqib ketdi odam. Mana, hurmatli obunachilar, yerdan balandligi. 87 ekan, Tojibay aka, 86. 85 ga olor ekansizlar, hurmatli obunachilar, 85. U yog'i bonus, hurmatli obunachilar, borganda xursand bo'lsalaring bo'ldi. Lekin qo'chqor haqiqiy garbonosi zo'r ekan mana. Qo'chqor garbonosi haqiqiy, kallalari ham вообще chiroyli variantidan obunachilar mana. Hop, buni bo'ladigan narxida Tojibay aka narxini ham sindirib beringchi. Men qo'ydik. Narxini o'ta siz obunachilaringizga nima narxini qimmat qo'ymayman. Kanalimiz yangi, Tojibay aka, qo'ylar narxini sindirib chiqarib bering o'zingiz. O'zimiz kanalimiz uchun pul qo'ylar foyda qilish shart emas. Puliga qo'yyapsiz hammasini. Xudo xohlasa rahmat, Tojibay aka, gap yo'q. 8 million so'm Samarqandgacha доставка sini qilib beradi. 8 million so'mga. 8 million. Zotli qo'yni 8 million so'mga berasizmi, Tojibay aka? Aytyapman, obuna o'zimizniki like bosib, alik qo'ysa, kuchayib tursa 8 millionga o'tib beraman o'sha Ahmadjon kanaliga like bosdim desa bo'ldi. Gap yo'q, Tojibay aka. Obunachilar, 8 million so'mga Samarqandgacha бесплатный доставка si bor. Hop, 4-partiyadagi qo'yni oldim desalaring, o'tib ham beraman deyaptilar obunachilar. Bittadan like bosib Ekrandagi nomerlarga aloqa bo'lib turaverasizlar. Like, kanalga like bosib tursalar, tursalaring, xudo xohlasa Tojibay akam qo'ylar narxini sindirib beradi. Telefon qilsalaring o'tib ham beraman deyaptilar. Xudo xohlasa lavz qilib o'tib beradilar Tojibay akam, xudo xohlasa obunachilar mana. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bo'lmasa biz keyingi partiyaga o'tamiz. Lekin qo'chqor haqiqiy мощный si ekan obunachilar. Obunachilar, oxirgi partiyamizga ham qo'chqor haqiqiy go'zalidan chiqdi buni. Garbonoslariga qaranglar, garbonoslariga. Oldi to'shlarini qaranglar, haqiqiy ot to'shiga o'xshagan, hurmatli obunachilar. Qo'chqorning oyoqlari ham stakan tuyoq, dumba razrezlari ham haqiqiy dakansa razrez. Hojiboy akam videoni aytdilar, oxiriga xudo xohlasa qo'yni narxini sindirib chiqarib beraman. Videoni oxirigacha ko'rib turgan odam haqiqiy haligi nima desa bo'ladi? Haqiqiy baraka topadi, maza qiladi deb aytdilar. Xudo xohlasa zotli qo'yni narxini o'ta arzon qilib chiqarib beraman deyaptilar. Qo'yni qaranglar, uzunligini hurmatli obunachilar mana. Yunga olib qo'yilgan, badani ham yaxshi hurmatli obunachilar. Olib borib sovliqqa qo'shsalar вообще zo'r bo'ladigan variantlar. Buni yosh oyliklari qanaqa Hojiboy aka? Yoshliklar shakka endi chiqdi Ahmadjon. Obunachilar endi ikki tishga chiqibdi. Xudo xohlasa hali ancha xizmatinglarni qiladi. Hurmatli obunachilar, to'shlarini qaranglar, haqiqiy ot to'shiga o'xshagan. Bo'yini ham bitta o'lchab ketaylik, metrda olib keling. Obunachilar qo'chqorga bittadan like bosib qo'yinglar, lekin haqiqiy tozalari shu kanalda bo'ladi. Mana yerdan balandligi. 86 Tojiboy aka. 85 ga olaveradi. 85 ga olishaveradimi? 85 ga olishaveradi. 85 ga olar ekansizlar hurmatli obunachilar mana. Buni narxini endi sindirib bering Tojiboy aka, videoni oxirida ko'rgan odam xudo xohlasa maza qiladi dedingiz mana oxirigacha ko'rishdi. Bozorda ham bermaydi hamda Ahmadjon. Hop. Bozorda ham. Boladan narxini aytaman, o'tib ketmang demaysiz. Aytingchi bitta. Obunachilarimizga bitta narx aytaman. 7 ham yo'q. 7,5 yo'q. 7 ham qo'ymayman. 7,5 ham yo'qmi Tojiboy aka? 7 ham qo'ymayman. 7 million 700 ham qo'ymayman. Adashmayapsizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. 7 million so'm siz obunachilaringizga hamda Samarqandgacha dastavkasi meni bo'ynimga. 7 million so'mga. 7 million. Samarqandgacha bесплатный dastavkasida yetib boradi. 7 millionga mashqqa yetib boradi Samarqand. Obunachilar 7 million so'mga bosaveradigan joy haqiqiy obunachilar qo'chqorga, lekin haqiqiy narxni sindirib qo'ydilar Tojiboy aka. Videoni oxirigacha ko'rgan odam haqiqiy baraka topadigan bo'ldi hurmatli obunachilar mana. Mana qo'ydi qarang mana. Qo'chqorni zapasini qaranglar. 7 millionga bermaydi. Bozorda bermaydi Tojiboy aka. Haqiqiy zo'r sindirdingiz narx Tojiboy aka. O'zimiz kanallik uchun Xudo xohlasa. Like bosib tursa, mana 7 million so'mga mana. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, kommentariyada o'z fikrlarini qo'yib, Tojiboy aka yozish, telefon qilishadi. Deb tursa bo'ldi uni. Otangga rahmat deb telefon qilasizlar, xudo xohlasa 7 million so'mga Samarqandgacha dastavkasi bor ekan hurmatli obunachilar mana. Bu oxirgi partiyamiz edi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa qo'ylar, zo'rlar shu kanalda bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Like bosib bo'ldi. Bundan keyin zo'rlarni chiqarib beraman xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Gap yo'q Tojiboy aka, lekin qo'yni narxini haqiqiy sindirdingiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar hurmatli obunachilar. Tojiboy aka, siz chorvangizga baraka bersin. Sizning kanalingizga obunachilar likelar ko'paysin.